Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumanida Bekobod degan qishloq bor. Ushbu maskan o'zining so'lim tabiati, tog' yon bag'rida ekanligi bilan insonga o'zgacha kayfiyat baxsh etadi. Qishloq bo'ylab sayr qilib yursangiz, qishloq aholisining toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojini, biroq ushbu ehtiyojni qondirish uchun hal etilishi mumkin bo'lgan masalaga guvoh bo'lasiz. Bekobodning 4000 dan ziyod aholisi qishloqda yagona bo'lgan mana bu suv inshootidan foydalanib hayot kechirmoqda. Yozning jazirama issig'ida ham, qishning qahraton sovug'ida ham qishloqliklarning har kuni yig'iladigan maskani shu yer. Bu atsonimiz asli 1961-yil kovlangan. Skvajin bo'lib kovlangan, suv yaxshi chiqqan. Suv chiqib, o'shandan beri chiqib, hozirgi paytga kelib kamayib qoldi suvimiz. Endi aholimiz mana shu suvdan bo'lsa ham shu foydalanib, bizga kelib olib ketayotgan kishi Tagob tomonidan, Katatagob mahallalaridan ham kelib shu yerdan suv olib ketishadi. Qishloqdagi mazkur joylar ayollarning o'ziga xos maskaniga aylanib qolgan. Kunlik yangiliklar, qishloqdagi o'zgarishlar haqida bir-birlariga gapirib, suv olish uchun soatlab turadigan navbatlari qanday kelib qolganliklarini ham bilmay qolishadi. Mana shu yerda urush janjal ham bo'lib ketadi vaqt kelsa. Suvga. Ocharetga. Qiynalamiz-da ham qiynalamiz. Kir yuvgan kunim masalan 3-4 marta kelaman betga. Kir yuvgan kunim. Menda masalan bari bolalarim yosh. Kunda yuvaman kirdi, kunda kunora yuvamanda deyarli meni yarim vaqtim mana shu suv tashish bilan o'tib ketadi. Bekobod qishlog'idagi suv masalasini hal etish maqsadida 2014-yilda manzilli davlat dasturiga asosan 200 million so'mdan ortiq mablag' sarf etilib, qishloqning mana bu qismiga yangidan suv inshooti bunyod etilgan edi. 2014-yilda davlat dasturiga asosan 204 million so'm sarflangan va qurib bitkazilgan mazkur suv inshooti hozirgi kunda umuman aholi uchun faoliyat yuritmaydi. Chunki bu yerdan chiqayotgan suv aholi iste'moli uchun umuman zararli hisoblanadi. Davlat tomonidan shuncha mablag' sarf etilib, bunyod etilgan va aholi uchun bir kun ham foyda keltirmagan mazkur inshootning nega bunday holatda qurilganligi har bir kishida tabiiy savolni tug'diradi. Masalaga oydinlik kiritish maqsadida O'zbekiston tumani suv oqova davlat unitar korxonasi tomon yo'l oldik hamda o'zimizni qiziqtirgan savollar bilan rahbarga yuzlandik. 2014-yilda shu quruvchi tashkilot lar nimagadir o'sha Bekobod qishlog'ini belgilangan joydan emas, pedagogik belgilangan joydan emas, undan o'sha yuqori qismida bir 500-600 metr yuqoriroq qismidan kavlangan. Natijasida endi suv qattiqlik darajasi yuqori bo'lgan suv chiqqan. Bu endi aholi iste'moli uchun yaroqsiz bo'lgan suv chiqqan. Shuning uchun bu davlat tomonidan sarflangan shuncha mablag' qilingan ishlar ro'yobga chiqmadi. Davlatimiz tomonidan Bekobod qishlog'i aholisining farovonligi yo'lida katta mablag' ajratilsa-yu, uni qurilishini belgilangan smeta hujjatlari asosida bunyod etilishini nazorat qiluvchi tashkilot mutasaddilari bunga mas'uliyat bilan yondashmasliklarini nima bilan izohlash mumkin? Tenderda yutgan quruvchini, ichimlik suv kovlaydigan quruvchini nazorat qiladigan tashkilot bo'lgan, hozir ham bor. Gasm degan tashkilot o'sha qurilish texnikaviy tomondan to'g'ri ketyaptimi yo'qmi, belgilangan joyda qilinyaptimi yo'qmi, to'g'ri materiallar to'liq sarflanyaptimi yo'qmi, o'sha ishni nazorat qiladigan tashkilot bo'lgan, o'sha tashkilot nazorat qilgan. Joy almashib qolgan joyga e'tibor qaratmaganda. 2014-yilda ba'zi mutasaddilarning aybi bilan davlat tomonidan ajratilgan mablag'lar to'g'ri sarflanmaganligi natijasida aholi uchun foyda keltirmadi. Hozirda esa bekobodliklar o'z qishloqlaridagi suv muammosini hal etilishini umid bilan kutishmoqda. Davlat dasturiga kirgizamiz deyishyapti. Yiliga davlat dasturiga 2018-2019, lekin hali davlat dasturiga kirdi deb hujjat bizga ko'rsatilgan yo'q. Davlat dasturiga yana takliflar beryapmiz. 2018-yilga berilgan edi Bekobod qishlog'i yana takroran davlat dasturiga. Hozircha u taklif o'tgan yo'q. Bugungi kunda aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash mamlakatimizda davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Birgina misol, muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan Jizzax viloyatining Manas qishlog'i misolida ko'plab joylarning obod maskanlarga aylanayotganligini ko'rishimiz mumkin. Bekobodliklar ham bugun chin ma'noda toza ichimlik suviga ehtiyoj sezishmoqda.